lahzalarga osiling. Mahkam ushlab qo'yib yubormang. Ularda butun umr, butun bir hayot, butun boshli taqdirlar muddaosi yashirin. Lahzalardadir baxt, saodat. Lahzalarda yashaydi rozilik. Aslida lahzalarga intiladi odamlar bilib bilmay. Ammo yillarga alishtirib yuborib bilmaydiki, izlagani, orzu qilgani, bir umr kutganini boy berib qo'ydi lahzalarda. Chunki uni ko'rmaydi. U ko'rinishidan juda kam, juda kichik, juda ko'rinmas va oz. Yo'q, siz uni sekinlashtirib, to'xtatib qo'yib ko'rishni o'rganing. Xuddi video tasmasini to'xtatib qo'ygandek. Lahzalardan izlang kutganingizni. Lahzalardan topasiz izlaganingizni. Bu hayot lazzati asli bir lahza.